Bugungi kunda ta'lim tizimida olib borilayotgan islohotlar, avvalo inson qadrini ulug'lash, har bir o'g'il-qizning sifatli va teng sharoitlarda bilim olishini ta'minlashga yo'naltirilgan. Xususan, inklyuziv ta'lim imkoniyati cheklangan bolalarni jamiyatdan chetlashtirmasdan, ularni tengdoshlari bilan bir qatorda o'qitish va tarbiyalash tamoyili hisoblanib, zamonaviy pedagogikaning ajralmas bo'g'iniga aylanib bormoqda. UNICEF xalqaro tashkilotining ma'lumotlariga ko'ra, 2024-yil yakuniga qadar O'zbekistonda 530 dan ortiq maktabda inklyuziv sinflar tashkil etilgan bo'lib, hozirda 1195 nafar nogironligi bo'lgan bolalar ushbu tizim asosida bilim olishmoqda. 2025-yildan bu safga Olmaliq shahridagi 23-umumiy o'rta ta'lim maktabi ham qo'shildi. Endilikda bu yerda darslar alohida ishlab chiqilgan maxsus metodikalar asosida olib borilyapti. Inklyuziv ta'lim tushunchasi faqatgina nogironligi mavjud o'quvchilarning umumiy ta'lim maktablariga qabul qilinishi bilangina chegaralanmaydi. Bu har bir bolaning o'ziga xos qobiliyati, ruhiy holati hamda individual ehtiyojlarini inobatga olgan holda unga moslashtirilgan qulay o'quv muhitini yaratishni anglatadi. 23-maktabda ham ayni paytda 5 nafar bola ushbu yo'nalishda bilim olmoqda. Bu o'quvchilar bilan davlat ta'lim talablari asosida o'quv mashg'ulotlari tashkil etilgan. Alohida qarorga asosan defektolog logopedlarimiz ishlarni tashkil etishadi hamda o'qituvchilar o'quv fanlarini me'yoriy hujjatlar asosida tashkil etilgan. O'quvchilarimizda hozirgi kunda berilgan xulosalar asosida o'quv mashg'ulotlari olib boriladi hamda ularda diagnozlarga ko'ra, ya'ni tashxislarga ko'ra hozirgi kunda o'zgarishlar ancha kuzatilgan. O'ylaymizki, keyingi o'quv yillarida ham boshqa ta'lim muassasalarida mana shunday inklyuziv ta'lim shakllari tashkil etilsa, ota-onalarga bu imkoniyat darajasida bo'lib, yuqori natijalar ko'rsatadi degan niyatdamiz. Prezidentimizning 2025-yil 7-fevraldagi farmoniga asosan, kelgusi o'quv yilidan boshlab mamlakatimizdagi har bir tuman va shaharda kamida bittadan inklyuziv ta'lim talablariga mos umumta'lim maktabini tashkil etish belgilangan. Joriy yil davomida davlatimiz tomonidan bunday muassasalar sonini 1900 taga yetkazish rejalashtirilgan bo'lib, bu borada 1370 ta yangi o'quv dargohida inklyuziv sinflarni yo'lga qo'yish ko'zda tutilgan. Inklyuziv ta'lim shakli maktabgacha ta'lim muassasalarida ham tajriba sifatida joriy etilmoqda. Jumladan, shahrimizdagi 4-sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida bu borada muhim amaliy ishlar bajarilib, ilk bosqichda bitta bola inklyuziv guruhga jalb etilgan bo'lsa, bugungi kunga kelib bu ko'rsatkich 4 nafarga yetkazildi. Bizning asosiy maqsadimiz inklyuziv maktabgacha ta'lim tashkilotlariga qatnayotgan, rivojlanishda nuqsoni bo'lgan bolalarni tengdoshlari bilan birgalikda ta'lim olish imkoniyatlarini kengroq yaratib berish. Bolalarning yoshi, ularning ehtiyojlari, imkoniyatlari, qobiliyatlari, iqtidorlarini inobatga olgan holda kengroq shart-sharoitlar yaratib berish hamda rivojlanishda nuqsoni bo'lgan bolajonlarni ota-onalarni qo'llab-quvvatlash maqsadida, shuningdek farzandlarni ta'lim tarbiyasi masalalarida ularga ko'maklashish, maslahatlar berish bizning asosiy vazifamiz hamda maqsadimizga kiradi. Inklyuziv ta'lim vazifalarini, maqsadlarini amalga oshirish, pedagoglar bilan hamkorlikda ish olib borgandagina natijaga erishamiz. Maktabgacha ta'lim tashkilotida yakka tartibda ishlashga qaratilgan metodikalar asosida mashg'ulotlar olib borilib, pedagoglarning malakasi muntazam ravishda oshirilib borilyapti. Bunday yondashuvlar rivojlanishida nuqsoni bo'lgan o'g'il-qizlarning ijtimoiy faolligini kuchaytirish, o'ziga bo'lgan ishonchni shakllantirish va jamoaga moslashuv jarayonini yengillashtiradi. Bu yerdagi tajriba boshqa bolalar bog'chalari uchun ibratli model sifatida xizmat qilmoqda. Yurtimizda har bir fuqaroning huquq va qadri yuksaltirilib, uning ehtiyojlariga mos imkoniyatlar yaratilgandagina biz barqaror taraqqiyot sari dadil qadam tashlay olamiz. Inklyuziv ta'lim esa bu boradagi muhim yo'nalishlardan biri hisoblanib, sog'lom jamiyat va barkamol avlodni shakllantirishda alohida ahamiyatga ega.